Hozir Labo qatoridamiz. Ana shu Labolarimiz bir boshdan narxlarini olib sizlar bilan tanishtirib o'taman. Labolarimiz xudo xolasa ancha qaytgan. Labo narxlarini bir boshdan sizlar tanishtirib o'taman. Qo'qon mashina bozoridamiz. Navbatdagi yangiroq Labo chiqib qoldi 23. Yurgani 24 ming deyishyapti. 24 mingga yurgan aka. Xo'p, kraskalar toza, xudo xolasa. Kraskalar toza. Hech qancha yurmagan, balon holatlari mana yangi. Xo'sh. Ashka holatlarini koja qilib qo'yishibdi. Orqalariga bunaqa qalin ko'prikdan tashlab qo'yishgan. Hop. Ana ashkalar qirilib chizib ketmagan, toza holatda bunaqa yopishtirib qo'yishibdi. Ko'jadan tiniq qilishib. Bo'ling mana yangi Labo minaman deganlarga. Xo'sh. Mana shu ozodan ko'rinishi. Teylar holat. Baklari mana. Metani. Bu necha pul deyapsiz aka? 76 dan tushib beramiz aka. 76 dan tushib berilgan holati bor, a? Telefon nomer 93lik 93lik 974 974 73 73 78 78. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Xo'p, dokumentda muammo yo'q, a? Yo'q. Qaytdiki mashina? Mashina qaytdiki aka, Toshkent 01 turibdi. Оформление qilib olish kerak aka dokumentdan. Bo'ldi aka. Xo'p. Оформление qilib olasizlar olganlar. Navbatdagi Labomiz 24 ga 25, kraskalar toza, yurgan 18 ming. Balon hodlari yangi mana. Xo'p, mana gabaritlari. Qillab chotki qilib yalang qilib qo'yibdi. Xo'p, buni orqasini ochsa bo'ladi tog'a? Ochakchi bitta. Bunga dokument qilingan, a tayyor, a? Xo'p. Bu qancha oladi aka? Tog'a bu? 1 tonna olarmi? Xo'p. Bu necha pul deyapsiz, tog'a? 8600 ming kami bor. Yem bo'ladi. Yem bo'ladi. Xo'p, telefon nomer 33lik 33lik 587 587 01 01 57. 01 57. Shunga aloqa chiqishaveradi. Mashina qaytdik tog'a? Bitadi. Dokument Qo'qonda bitadi. Hop, buni bo'yi nechi tog'a? Dokumentda bormi buni bo'yi? 2 metr bordir, a? Ha, ruxsati bor. Tayyor holatda olasan, minasan degan joyi. Mana shuni ko'rsatib qo'yaylikki. Mana yonidagi Laboni ko'ryapsizlar. Hajmi mana o'zlaring bilasizlar. Mana Labo bu kuzovi bilan aloqa chiqaveringlar. Kami bor. Navbatdagi Labomiz rangi oq. 2024-yil ishlab chiqarilgan sanasi. Xo'sh, buni ma'lumotlari qanaqa aka? Ma'lumotlari aka 2024-yil, kraskasi toza mashinamizda 65 ming yurgan. Ichlari polni shumka qilingan, ichlar o'ratilgan, qo'linglar bor. Orqasiga rezinka ham tashlab qo'ydik. Tunuka qoplatilgan. Tunuka qoplatilgan, rezinka tashlab qo'yilgan. Tashlangan. Keyin qo'shimcha yana bitta 30 talik gaz baloni ham bor. Mana o'rtaga qorniga qo'yilgan. 30 talik qo'shimcha gaz baloni bor. 65 talik orqada. Orqadagi 65 taligi. Benzin baki ham joyida turibdi. Benzin baki ham joyida. Benzinga 400 kilometr yuraveradi zapravka gaz bilan. Zapravka gaz bilan 400 kilometr yuraveradi. Shu ikkoviga to'ldirsa. Ikkovini to'ldirsa. Necha pullik to'ladi aka hozir kunda? 70 mingga to'layapti. Bormay to'ladi. 70 ming degan, ha? 70 ming degan, ha. Xullas, minishga tayyor. Minishga tayyor holatda. Yo'q, endi ishlatadigan mashina xudo xolasa. Narxini qaytdiki, mashina qaytdiki? Mashinani Nukusdan olib kelganmiz. Shu yerda bitadi dokumenti. Dokumentlar shu yerda, muammosiz. Narxini 7,5 mingdan tushib beramiz. Kam bor, so'rashaveradi. 7,5 ming kelishadigan holati bor. Kelishadigan joyi bor. Sizlarni olib qo'ying chiroyli qilib. Xo'p, ichlari ashka holatlari, tiniq qilish, pulni qilish bo'libdi. Qiziqadigan odamga olib minasan tayyor holati. Tiniq qilish bo'libdi, issiq ham o'tmaydi ichiga. Orqalaridan issiq chiqmaydi. Ha, orqalaridan issiq chiqmaydi. Telefon nomeri aka bunga? 77lik 77lik 737 737 63 30. Telefon qilishaveradi. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Bo'ldi aka. Yana bitta yangi Labo'miz 24 ga 25 Labo'miz chiqib qoldi. Holat tiniq. Yurgan necha dedingiz? Yurgan 12 ming, ya'ni shu holda o'ziniki turibdi. Bitta ko'rik tashlab qo'yishibdi. Qo'ygan joyi o'ziniki. Yangi holat turibdi. Xo'sh. Magnitofoni, holatlari, pechkalari, tam holati. Zavodda qanday chiqamiz shunday ekanda. Tuniki ham qilinmagan. O'zining tiniq holat turibdi. Xo'sh, zapaska balonlari mana tushmagan. Temir metal qilib qo'yishibdi. Chiroyli qilishib. Sразу nomlarni o'tkazib olasizlar ekan. Оформить qilishga dokumenti. Yem berilmaydi. Xo'p. Buni puli necha pul? 8000 kam bor aka. 8000 kam bor. Telefon nomer? 97lik 97lik 289 289 0097. 0097. Shunga aloqa chiqa olasizlar. Faqat naqd. Dokument ishitib bitaveradi Qo'qonda. 8000 dan kelishadigan holati bor. Dogovor qilib olasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi Labo'yimiz rangi oq, tiniq holat turibdi ekan. Xo'p, buni yili necha dedingiz aka? Yili 2016. 2016-yil salon holatlari yaxshi. 217 ming yurgan. 217 ming yurgan. Osmatov korobka. Ishi yo'q. Zo'r. Dokumentda ham ishi yo'q. Ketmasi bor. Ketmasi bor. Kraskalar toza. Xo'p, kraskalar toza. Bunaqa qilinib qo'ygan aka, xudo xolasa. Tayyor. Xo'p, qayerda mashinasi aka bu? Xorazm. Xorazm. Dokument qayerda bitta? Chetda bitadi. O'zi nomiga o'tkazib olish kerak, sразу. Ha, sразу. Aha. Xo'p. Narxi necha pul aka buni? 5.5 o'tib berilgan joyi bor. Haqiqatan mana 90 ekanda nomeri. Xo'p. Telefon nomeri aka? 90lik 057 50 55. Shunga aloqa chiqishaveradi. Tunikalar bo'lgan, tunika xizmatlarini yopishtirib qo'yishibdi. Shunga aloqa chiqaverasizlar bemalol. Labo, yangi labo olganlar. Xo'p. Buni o'tib berilgan joyi bor ozgina aka. Xo'p, shunga aloqa chiqaverasizlar nomeriga. Navbatdagi yangi 22-yilgi Labo'yimiz. Mana shu qanotda ozgina pednos bor ekan. Chap eshikda pednos bor ekan, qolgan joyi toza. Xo'p. Salon holatlari tiniq holatda turibdi. Yurgan necha yurt tog'a? Mana shu 90 necha ekan. Xo'p, 93 ming ekan. 93. 93 ming yurgan, qolgan joyi yaxshi, salon holatlari, signal holatlari. To'liqlar qilishib qo'yibdi. Ashkalar qilib chizib ketmagan, tunuka fullab qo'yishdi, mana yangi qilishib, o'ta tiniq holatda Labo'yimiz. Xo'p, dokument bo'laverami tog'a? Chetda bitami dokumenti? Olasa generalni qo'ysin, olasa nomiga o'tkazib olsin. Mana shu chetda bitadi Qo'qonda. Xo'p, telefon nomerlar tog'a bunga? 91 91lik 693 693 9 49 23. 23. Necha pul buni narxi? Narxi 7000 deyapmiz. Kam bor. Kami bor. Ozgina o'tib berasizlar. O'tib beramiz. Xo'p, aloqa chiqishaverasizlar. 7000 deyishyapti, ozgina kam bor. Qolgan dokumenti bo'ladi. Mashinani hamma joyi sog'lom, butun. Minishga olishga tayyor. Aloqa chiqadi. Navbatdagi Labo'yimiz 2024-yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari o'zinikimi aka? Ha. Balon holatlari o'ziniki, tiniq turibdi. Xo'p. Bunga nima nazorat qilindi? Qani? O'zinikimi hamma yo'q? Hamma yo'q aka o'zi. O'zini ashkalarida turibdi ekan, o'zini signallari turibdi. Hop, bitta polni tashlab qo'yishgan mana. Holat yurgan necha bo'ldi tog'a? 1000 kilometr. Xo'p, 1000 kilometr yurgan. Xo'p. 1000 atrofida tom hamma yo'q o'ziniki turibdi. Xo'p, gaz balon qo'yildimi tog'a? Yo'q, hech narsa. Benzinda. Yoqilib turib benzinda. Xo'p, narxi necha pul buni? Buni ko'rsatsak kerak, o'zi yangi holat turibdi ekan. 7,5 ming deyapsiz. Kam bor. Xudo xolasa, kamlari bor. Xo'p. Dokument chetda bitadi. Gen bo'ladimi yo оформление? Bo'laveradi. Gen, оформление hamma dokumenti bo'laveradi. O'zimizdagi nomimizda. Xo'p, mashinani chiqimi yo'q, tiniq holatda minishga tayyor. Xo'p, telefon nomer 99. 99lik 603 603 50 50 30. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. 50 30 ga aloqa chiqaverasizlar. Mashinani bitta oldindan uzoqdan ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman. Mana. Tiniq turibdi ekan. 200 ga. Barakasini bersin aka. 7200 ga 23 Labo. Ma'lumotlarni olib qolaylik. 2023. 2023. 68 ming yurganmiz. Bu nechtaligidan bor anaqa nima deydi? Zavodskiy. Zavodskiymi? Zavodskiy. Endi ruxsatnomalari bor. Hamma narsasi bor. Metangacha ruxsat olganmiz. Necha pulga berib yuboramiz aka? 46 ga beraveramiz. 46 ga telefon nomeri aka. 97lik 557 0885. 97lik 500 57 0885. 0885. Bo'ldi aka, charchamanglar, bozorlaringiz. Necha pulga ketdi? Yil necha? 25 yurmagan tayyor, hamma yo'g'i bu. 25 yurmagan tayyor. 84 ga ketdimi? Barakasini bersin aka, olganga sotganga ham. 2020. 2020 necha pulga ketdi? 5800. 5800. Damas Labomi bu? Yo'q, Labo original. Bo'ldi, barakasini bersin. Hop aka. 2005. 2005. Damas Labomi bu? Ha, Damas Labo. Necha pul? Puli? 5000 deyapti. 5000. Kami bor. 48 ga beramiz. 48 ga. Telefon nomeri ayting aka. 91. 91lik 145 145 21 11. 21 11. Bo'ldi, aloqa yetishadi. Zo'r aka.